Assalomu alaykum, hurmatli aziz do'stlar. Mana bugun 31 oktyabrga keldik. Kuzda birinchi oy odoq bo'ldi. Mana bugungi hozirgi holatda o'sha bizi hol tariq uzumlari, o'sha Mercedes navli uzumimiz. Mana o'zini hozir ham shu sveji turibdi ustida. Mana shu mana bu yerda emblemasi bo'ladi Mercedes. Shunga o'xshash shuning uchun Mercedes deyiladi mana. Shunaqa emblemasi bo'ladi uchida mana. Ana. Shuning uchun Mercedes deyiladi. Bu uzumimiz yaxshi, bozorbob. Ham saqlagani shu holatida o'sha o'rab qo'yilsa, bahorgacha ham do'stlarimiz saqlaydi. Ularni ham xonadondan ko'rsatib qo'yamiz, xudo xolasa. Eng yana asosiysi bu uzum sovuqqa ham chidamli rangli bo'lganligi uchun. Keyin buni o'suvchanligi yaxshi, kaltakda uzoq suradi, hosildorligi yaxshi shuning uchun. Vaqliq. Ham vaqliq pishadi vaqtida. Ham bahorgacha shu holatda saqlab turishimiz mumkin. Mana bugungi hovlimizda shu uzumlarning holatlari mana. Qog'ozlaganimiz holati, mana qog'ozlamaganimiz ham bir xil turib saqlanib. Qog'oz sababi bu changdan to'sadi. Yomg'irlardan saqlaydi. Lekin yomg'irlarga ham mana chidamlilikni isbotladi. Yorilgani toza holati mana uzumlarimiz chiroyli bo'lib turibdi. Bozorlarda hozir bozorlarga borsa, bozorda oldi uzumi bo'ladi mana. Mana o'sha dori oltinguga sepib qo'yiladi vaqtida, shuning uchun mana chiriydiganini chiritmasdan bunday qilib o'rnida o'sha quritib qo'yadi mana. Mana shu oltinguga foydasi mana. Changi tib turilsa, o'sha chiriydigan holagani chiriydigan bo'lsa, o'rnida qatirib qo'yadi. Mana holati qolgani, sog'ligi juda yaxshi. Mana singil boshlari ham mana holati. Shuning uchun tavsiya qilamiz. Bu joy tanlamaydi. O'zbekistonimizda hamma yerlarida, hamma hududlarida bo'laveradi. Eng asosiy sovuqqa chidamlik. Hosilda har qancha bo'lsa ko'taradi. Mana masalan, mana shu bu yilgi mana shuncha hosili bo'lib turib, mana bu yilgi semirgani hisoblanadi mana. 30%ga semirgan. Shu semirganini nima qilib turib nechta semirgan o'sha yorilgan joyi bo'lsa shuni hisob foizi chiqaveradi mana. Bu taxminan 30%ga semiribdi bu yilda o'zida. Shuncha hosili turib mana. Bu hosilidan hali ancha sotilgan, olingan. Bu qolgani shu mana. Shunda ham o'zini o'sha tarbiyalab oladi mana. Semirganlari mana yorilib turibdi. Demoqchimizki, shu uzumlarni ham tavsiya qilamiz. Ko'chatlardan to'g'ib beramiz. Xohlagan miqdorda hamda yaxshi o'zimizdek bo'lgan yaxshi narsalarni do'stlarimga tavsiya qilaman. Mana masalan, shuni eng kamida hozir 800 gram yo 1 kilo chiqadi. Shular 1 kilo chiqsa kerak, 1 kilo 200 chiqadi. Holatlari. Shuning uchun shu uzum do'stlarimizga shu uzumlarni tavsiya qilamiz. Shunday uzumlarni mana donli ham juda chiroyli bo'ladi mana. Donlari mana. Mana hozirgi bugun 31 oktyabr bo'lsa mana holati. Mazasi sochni. Ta'mi ham ko'ngilga tegmaydigan sifatli bo'ladi. Eng asosiysi kaltakda yaxshi turadi. Mana kaltaklarni hozir pishib qolgan buni. Shuning uchun barcha do'stlarga agrotexnikasi oddiy shu uzumlarimizni o'sha sayini, damski, qolgan uzumlarni qanday agrotexnika qilinsa shu holatda bo'laveradi. Masalan, yonida shuni shu qatorida damski ham bor, shoxona bor, rizamat ota bor. Hammasi bitta qatorda aralashtirib ekilgan probaga, eksperimentga. Shu holatda bo'laveradi. Yana endi hozirgi eng asosiysi bu ko'rsatganimiz hozirgi holatini ham yaxshi turaveradi saqlanishi. Demoqchimanki, joy tanlamaydi, yer tanlamaydi. Har qanday joylarda har qanday yerda bo'ladi. Keyin o'sha balatoqki ham bo'laveradi. Tepa balatoqlarga ham haligi ayvonlardagi balatoqki ham bo'laveradi. Chunki bu kaltakda yaxshi suradi. Shuning uchun do'stlarimizga shu uzumlarni
tavsiye qilamiz. Mana holatlari. Qanday holatda mana yaxshilab ko'ringlar, e'tibor beringlar. Mana hatto o'sha shingil boshi mana shu keyin shu duvaragi bo'ladi. Keyin gullagani o'zi pishib turibdi mana. Xo'p, shunaqa hosildor daraxt bo'ladi, shunday uzun bo'ladi. Shuning uchun do'stlar, omon bo'linglar, salomat bo'linglar. Ha, savollar bo'lsa marhamat berishlaringiz mumkin. Shu uzumlarimiz haqida mana holatlari ko'rib turibsizlar. Eng asosiy mana tanasi toza ko'kmek, mana shu ko'kmek tanasi turgan sog'lom bo'ladi. Bozorda ham eng oldi hisoblanadi mana. Mana shu uzumni chiroyli qiladigan shu tanasi mana ko'kmek bo'lib turadi. Shuni hisobiga uzumlarga sifat qo'shiladi mana. Ko'kmek bo'lib turibdi. Toza, sog'ligi yaxshi. Ha, barcha do'stlar, shu qo'shni respublikalardagi do'stlarimiz hammasiga bizni vodiydan, Oltiariqdan salom. Qo'shni Qirg'iziston, Qozog'iston, hozir Rossiya ülkelerde qancha vatandoshlarimiz xizmat safarlarida yuribdi. Hammalariga esalomon uylarga kelishini so'raymiz, qolamiz. Qayerda yurgan bo'lsa ham shu bizni yurtdoshlarimiz omon bo'lsin, omadlarini bersin. Sog'lik, omonlik, tinchlik, yaxshi kunlarda kelib ko'rishimizni so'raymiz. Hammani ham shunday bog'lar rivojlansin. Bog'lariga baraka bersin. Oilasiga tinchlik, omonlik bersin. Ha, xudo xolasa ko'rgan odam hammasi lak beradi. Qolgani o'zlaringizga ixtiyor. Xudo xolasa yoqsa ham, yoqmasa ham lak beringlar. Iloji boricha shunda yaxshi bo'lar ekan. Sizlardan so'rab qolamiz. Omon bo'linglar, kommentariyalarni kutamiz. Ko'rsatuvimiz haqida kamchiliklar bo'lsa, marhamat aytsalaringiz, biz to'ldiramiz kamchiliklarini. Omon bo'linglar, yaxshi qolinglar. Sog' salomatlikda, yaxshi kunlarda ko'rishaylik.